Qadirli dostlar, salom. Kirib kelgan yangi yil va Navruz bilan sizlarni qutlab, BBC O'zbek xizmati ko'rsatuvini boshlaymiz. Men Luiza Iskandari, bugungi mavzularimiz. Sobiq josusning zaharlanishi ortidan Britaniya va Rusiya o'rtasida dahanaki jang. Rusiya elchisi Britaniyaning ayblovlariga isbot dalil yo'qligini aytgan. Qoshlar chetilgan eshu ko'ngil nazori emasmi? Afg'onistonu mintaqa bo'ylab barcha uchun birdek sevimli bahor ayyomi. Navruz shodiyonasi davom etar ekan, BBC yana bir bor sizni Kobuldagi bayram tadbiriga taklif etadi. Uydam onamlarning yonlarida va ukalarimning yonlarida xush tabiat, mana shunday sho'xman, lekin o'zingiz aytganingizday shu ayol kishilarga zo'r o'zi eshitmaydi. Britaniya bosh vaziri Yevropa ittifoqi Rusiya xavfiga qarshi birgalikda turishi kerakligini aytishi kutilmoqda. Unga ko'ra, yaqinda Britaniyada sobiq Rusiya josusiga zaharli modda bilan qilingan hujum Moskva xalqaro qonunlarni hurmat qilmasligini ko'rsatishi ham mumkin. Ayni vaqtda Rusiya rasmiylari hujumni Britaniyaning o'zi uyushtirganligini da'vo qilganlar. Bu taklifni hamma ham qabul qilmagan, ammo mana bu xorijiy diplomatlar rad qilishdi. Asabni falajlovchi vosita yordamida uyushtirilgan hujum borasida Moskvaning talqiniga quloq tutish uchun bu yerga kelishgan. Britaniya tashqi ishlar vazirligi o'z diplomatini yuborgan, ammo elchisi bormagan. U yerda esa mana bu gaplar yangragan. Britanskiy vlasti Britaniyalik mas'ullar o'z hududlarida bu kabi terrorchilik amalining oldini olisha olmaydi yoki kimnidir aniq ayblash niyatim yo'g'u, Rossiya vatandoshiga qarshi hujumda ularning bevosita yoki bilvosita aloqalari bor. Salom, men Emma Nottingham Britaniya safaratxonasidan bo'laman. Kameradan chetda diplomat o'z tanqidlarini ayamaydi. Sergey Skripal va qizi Yuliya Rusiyada ishlab chiqarilgan kabi asabni falajlovchi novichok vositasi yordamida zaharlandi. Bizningcha bu suiqasd harakati bo'lgan. Nimalarni xayol qilishada? Rusiyadan qo'rqish va orolchasiga fikrlashdan uzoq tursangizchi. Britaniyada esa leyborist siyosatchilardan biri shafqatsiz idoriy fisodga botgan tuzumini niqoblash uchun Putin futbol bo'yicha jahon birinchiligidan Adolf Hitler singari foydalanishi mumkinligiga oid fikrni ham ilgari surdi. Bunga tashqi ishlar vaziri ham qo'shildi. Menimcha, milodiy 1936-yil bilan qiyoslash to'ppa-to'g'ri. Putinning bu sport tadbirida gul-gul yashnashi ko'ngilni aynituvchi bir voqelik bo'ladi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Suriya isyonchilari va ularning yaqinlari qamaldagi Sharqiy G'uta shahrini tashlab chiqa boshladilar. Bu borada hukumat bilan kelishuvga erishilgandi. 1500 isyonchi va 6000 aholi vakili isyonchilar nazorati ostida bo'lgan Idlibga ko'chirilmoqda. Facebook asoschisi Mark Zuckerberg siyosiy mashvara shirkatlariga 50 million foydalanuvchi haqida ma'lumot yig'ishga imkon berilganligi yuzasidan uzr so'radi. U Facebook'dan saylovlar jarayoniga ta'sir qilish yo'lida foydalanganligini to'xtatishni va'da berdi. Isroil askariga tarsaki tushirgan falastinlik qiz 8 oy qamoq jazosiga hukm qilindi. Ahmad Tamimining Isroil askarini urgani tushirilgan video jahon bo'ylab tarqab, e'tiborni tortgan edi. Afg'oniston va butun mintaqa bo'ylab Navruz shukuhi davom etmoqda. Biz BBC O'zbek xizmati ijodkorlari sizlarni yana bir bor yangi yil bilan qutlaymiz va Kobuldagi idoramizda Navruz ayyomi munosabati bilan o'tkazilgan bayram tadbirimizning ikkinchi qismini e'tiboringizga havola etamiz. Yangi yil uylaringizga baraka, mamlakatga tinchlik, hammalaringizga olam-olam quvonch olib kelsin. Qoshlar chetilgan eshu ko'ngil nazori emasmi? Qoshlar chetilgan eshu ko'ngil nazori emasmi? Ne bo'ldi yuzi g'urding dil qurg'i bor emasmi? Ne bo'ldi yuzi g'urding dil qurg'i bor emasmi? Assalomu alaykum, barnomaga qatnashgan
aziz mehmonlar va televizion muxlislari, sizlarni Navruz bayrami va Yangi yil bilan tabriklab qolaman. Umidki, yillaringiz va Navruz kuni har kuni ham Navruz kunida ko'rsa. Albatta men Navruz bayramida urf-odatlarni albatta eslab o'tishdan oldin bir qisqagina she'r aytib bermoqchiman. Navruz ekan tabrik sizniki, yangi kunda kulgu sizniki. Bugun yana zamin bizniki, bayram bo'lsin sayyod bizniki. Aholi o'tmishdan o'z bobo va ajdodidan mana shu kunni yaxshi nishonlab kelyapti. Bu kunni keng nishonlaydilar va bugun masalan kelmasdan oldin uylarda masalan somlar, o'toqlar masalan bo'yaladi, ranglanadi. Endi shu urf-odatlarni mana siz endi Maymanadan kelgan ekansiz, Kobulda ham qilyapsizmi? Lekin Kobulda ham davom ettiryapsizmi? Ko'rmayapmiz. Misol biz tomonlarda bayram kunlarida o'zbek palovon pishiramiz, do'stlarni chaqiramiz. Siz ham shuni qilyapsizmi? Albatta, endi bugun bu yerdamiz. Endi albatta bu Navruz kunini endi bir qismini albattaki do'stlar bilan ajratamiz, bilan tashqariga chiqib vaqtni yaxshi o'tkazamiz. Qobil palov ham qilamiz istasalar. Siz istasangiz ham. Shuni so'raymanki, siz xo'p televizionga ham ko'rasizki, ko'p shu tabiat bir odamsiz. Ammo ma'mulan erkaklar shu dashka ko'p shu tabiat bo'ladilar, sora o'yga ketsilar, shu hamma xotinlarni ustiga g'olma-g'ol qiladilar, eng avqat talxi qiladilar. Siz ham o'shandoqsiz yoki o'yga ham shundoq shu tabiat bir odamsiz? O'yda ham onamlarni yonlarida va ukalarimni yonlarida xo'sh tabiat, men shunday sho'xman, lekin o'zingiz aytganingizday shu ayol kishilarga zo'r o'zi eshitmaydi. Yo'q, fikr qilaman Majidjon, ko'p qo'rqadi. Aslan xolamaydi-ku, ulardan gapirsa yanga bizdan bilaman dalil nimadi. Yo'q, xolaydilar, shu roz qolsa nega dalil nimadi? Yo'q, qo'rqmayman deyolmayman ham. Odam qo'rqmasa ham bo'lmaydi. Oqan ayol kishi, oqan farishta u malika u malikai xona. Endi qo'rqish masalasi emas, bir ehtirom, hurmat desak bo'ladi. Bale, bale, bale. Qo'rqish desak, sonra bizlarni bir raqam baba tuzatasiz. Yo, xodani xosta, xodani xosta. Orzu qilamizki, bir dafa yangamizni ketirsangiz, siz ko'p ozod fikr bir odamsiz, bilaman. Ketirsangiz hamma ko'rsin. Hatman, inshaalloh ma'rifiy bo'lasiz, bo'lasizlar, men ma'rifiy qilaman. Buni Afg'oniston shimoli, Afg'oniston bo'ylab shu tuxum urushtirish urf-an'analari shu Navruz bayramlarida, Navruz kunlarida oldinroq ham bu Firoza opa aytdi, men hatto tuxum urushtirganman dedi. Endi bu Firoza opa bilan men bir tuxum urushtiramiz, shu bilan barnomamizni ham adog'iga yetkazamiz. Marhamat, olim qana ko'rayiqqini qanday bo'ladi ekan, bilmadim. Shu tuxumni yaxshisi mana shuni men oldim opajon qana. Boy berdim. Mana burada jilavi bor, mana baliqni pishirilgani bor. Bulardan ham yeyish kerakmi yoki qo'shib? Yengizlar, agar ishtoha bo'lsa yengizlar. Boshimdan o'tgan